σχολάσω πολλά γρήγορα στο πολύ και πιο λίγο. Θα μείνουμε νέοι άσχοι που μπορούν να Selam aleyküm, Berçek'e hayırlı geç. Penaltı seriyası biz tarihimizde birinci mertte, Nasaf tarihinde. Bilmedim, umumun kubuklarda bu gen mi, bu gen mi, lakin bunun zavuku başkaça oldu. Seriya penalti borishi bu o'yinga ko'rk berdi, zavq berdi. O'ylaymanki, muxlislar kelgan, kelmaganlar barchamizdan xursand bo'ldi. Kubokni qo'lga kiritganimizdan juda ham xursandmiz. Bu oson bo'lmadi. Biz o'yinni birinchi bo'limni oxirini, ikkinchi bo'limni boshini yaxshi boshlamadik. Nimagadir ko'proq o'tirib qoldik. Lekin bizga urilgan goldan keyin jamoa yana uyg'ondi va ba'zi bir o'zgarishlar qilganimiz o'yinga tezlik ham, ishtiyoq ham, xohish ham qo'shdi. Buni evaziga biz o'sha durang natija qilib penalti seriyasigacha bordik. Ну, seriya albatta bizga omadimiz kulib boqdi va albatta yigitlarimga, Abduvohidga alohida rahmat aytamiz. Bizni qutqarishdi ular. Va bugungi g'alaba bilan albatta muxlislarimizni barchani tabriklab qolaman. Assalomu alaykum hammaga. Barcha Nasaf muxlislarini, qashqadaryoliklarni bu kubok bilan tabriklayman. O'yinga kelsak, o'yin yaxshi, muxlislar bo'lib ruhda o'tdi. Endi penalti seriyasigacha bordi. Kecha endi masalan kecha murabbiylarimiz bilan trenirovkani oxirida ozgina bo'lsa ham tayyorlangandik. Qo'l keldi, Xudoga shukr. G'alaba qozondik. Rahmat. Marhamat, savolni ko'ramiz. Abduvohid, buraqatning asti tepish barcha futbolchilarga ham bundan kelmaydi. Yurak kerak bunaqa vaziyatda bosim ostida tepish uchun. Siz o'sha vaqtda nimani o'ylaysiz? Qaysi o'yin esdaringizni, qaysi kinoni esdaringizni, qanaqa emotsional holat bo'ldi, shunaqa tepdingizda. Xato qilsangiz ham ko'pchilik sizni qarshi olishmilaringizda. Endi penalti tepishimga kelganmiz kelsak, varatardan hech kim kutmaydi bunaqa penalti tepishni. Shuning uchun keldim. To'g'risida hech kim kutmaydi-da bunaqa deyishdi. Ishonch bor. Hammasi keladi-da, yana shu tepada qattiq deydi-da, yana shu bir tarafga otiladi. Shunday bo'ldi. Shuning uchun ishonch bilan Xudoga shukr. Agar endi mantiqiy rivojida paxtakor darvozaboni kelib tan berdi-da, sizga nima deb ketdi? Unda har bitta penaltidan keyin sen qanday manga gol urding, sen qanday manga gol urding deb. Marhamat, savolingiz bo'lsa. Marhamat, bo'lib radio Alibey zamonida Yo, endi to'g'ri Qodirga lekin aytdim. Qodirga gapirib, Qodir o'sha joyga tepasan, bilasan qayerga tepishing deb. Agar e'tibor bersangiz, Qodirona qanaqa degan. Ya, Xudoga shukr. Yaxshi bo'ldi. Savollar, marhamat. Rahmat. Gol o'tkazib yuborish shartmi yoki hujum qilsanglar bo'lmasmi? Shartday ko'rindi, chunki jamoa ba'zida o'yg'atish uchun nimadir qilish kerak-da. Ya to'p o'tkazish kerak, yoki qizil olish kerak, bizda shunaqa bo'lyapti. Lekin o'zingizlar ko'rdinglar, haqiqatda goldan keyin jamoa boshqacha o'ynadi. O'zgarishlar ham bunga sabab bo'ldi, yigitlarda o'yinni chiqarishga bo'lgan ishtiyoq ham ko'rindi. Va o'yinda sifati ham yaxshi bo'ldi. Qanotlardan ham markazlardan ham yaxshi hujum uyushtirib biz bilardik, chunki agar gol urmasak, qo'shimcha vaqtga penaltigacha olib bormasak bu og'ir bo'lishini bilardik. O'sha uchun yigitlar oxirigacha kurashdi. O'yinimizni, haqiqiy o'yinimizni mana shu ikkinchi bo'limni o'rtalaridan keyin biz ko'rsata oldik. Bu narsa ko'rsatdiki, jamoamda ishtiyoq ham, sifat ham ancha yuqori, potensial ham yuqori. O'sha uchun bugun juda ham xursandmiz, faqat g'alabadan emas, oxirgi yigacha kurashganimizdan va mazmunli o'ynaganimizdan ham xursandmiz. Sog' bo'ling. G'alaba bilan tabriklayman. Xorazmning muqaddam qilingan lekin bitta savol bor edi. Bugun to'psiz o'yinda yosh bolalar bilan o'ynagan paxtakor Nasafga kuchliroq harakat qildi. To'psiz harakat qildi. Shunchaki jismoniy holati tosh bermagani uchun siz o'sha to'pni o'zgarishlarni boshlaganingizdan keyin chekinishga majbur bo'ldik. Agar paxtakor tarkibi kengroq bo'lganda, zaxirasi kattaroq bo'lganda, asosiy futbolchilar tarkibda bo'lganda bu sizning yurishingiz foydasiz bo'lib qolishi ham mumkinmi? Ya'ni bugun ham paxtakorga jismoniy holat tan berib qo'ydi. Bu tomoni ham bor. Lekin 70 daqiqa davomida to'p nazorati va to'psiz harakatda paxtakorni shu tarkib ham yaxshiroq bo'ldi nazarda.
nu qisman qo'shilaman gapingizga, lekin kecha aytib o'tgan edik va hozirgi zamon futboli haqida. Natija qilishingiz uchun hamma narsaga qilib ko'rishingiz kerak maydonda. Qayerdadir himoyalanishingiz kerak, ko'pchilik bo'lib. Qayerdadir to'pni raqibga berishingiz kerak. Asosiy o'sha g'alabani ko'zlab harakat qilganingizda o'sha taktik joylashuv yoki sxema, himoyadan o'ynash, hujumdan o'ynash bu naf berish kerak. Biz bilardik, Paxtakor jamoasi har qanday holatda ham to'pga nazorat egalik qiladi. Nazoratligiga chunki markazda o'ynaydigan o'yinchilari Paxtakorda ancha yaxshi, to'p bilan yaxshi muomala qiladiganlar. O'sha uchun biz bu haqda ham yigitlarga o'qitgan edik. Asosiy Paxtakor jamoasi to'p bilan o'ynaganda biz yaxshi himoyalanishimiz kerak va shoshilishimiz kerak emas, asabiylashimiz kerak emas. Menimcha buni uddasidan chiqishdi. Qarshi hujumlarda yaxshiroq harakat qilishimiz kerak edi, lekin bizga bunga imkoniyat berishmadi. O'zgarishlar chunki men bilardim, agar Paxtakor jamoasi ko'p kuch yo'qotgandan keyin men o'zgarishlarim bu rejamizda bor narsa edi. Chunki o'zlaring ko'rdinglar, o'sha o'zgarishlar pressingda ham yaxshi harakat qildi, to'pda nazoratda ham yaxshi qaradi. O'sha uchun bemalol aytib olaman, bu o'zgarishlarni biz ikkinchi bo'limda kerakli paytda saqlab turgan edik, ammo rejamizda bor edi. Ro'zob aka, Nasaf jamoasini va sizni uslubingizni har yili yangi futbolchilarni o'zbek futboliga kashf qilishi bilan alohida o'rni bor. Doim kimdir kelsa o'rniga yangi futbolchini tayyorlab qo'ygansiz. Har yili kimdir chiqib turadi, eng oxirgi uchun o'sha Zafar Murod Abdurahmatovning joy debyutini eslaymiz. Joriy yil birorta yaq etgan yoshlardan hozircha ko'rmayapmiz. Mana 3 markaziy himoyachingiz ham safdan chiqdi. Nahotki akademiyada ularni o'rnini vaqtinchalik bo'lib Husayn bosa degan o'yinchi yo'q yoki siz faqat tajribali futbolchilarga suyanasiz. Nasaf o'zining yo'nalishidan ortga chekindimi? Ozgina chekindi deb bemalol ayta olaman, chunki o'tgan yilgi natijalarimiz, bu yilgi oldimizda qo'yilgan maqsad bunga o'zgartirishga majbur bo'ldi. Chunki jamoamiz bilasizlar 4-5 yildan beri o'zi xalqaro o'yinda qatnashyapti. Oldimizga yuqori maqsadda qo'yilyapti. Jamoamiz kuboklarni qo'lga kiritgani yoki vitse chempion bo'lgani bu rahbariyatimizga qiziqish uyg'otdi, bizga yana ham yuqoriroq talablarni qo'ydi. O'sha uchun bu ozgina chekinish bo'ldi bizda. Men o'zim ham bilaman, bu narsa juda ham o'zimga ham qiziq edi, yaxshi yosh yigitlarni chiqarish. Lekin bu jamoani siyosati, jamoani oldiga qo'yilgan maqsadi, talabiga qarab bu narsa o'zgardi. O'sha uchun yuqorida yurish uchun, liga chempionatida o'ynash uchun yoki chempionatda chempionlik uchun kurashish uchun tajribali o'yinchilarga suyanishimiz kerak edi. O'sha maqsadda biz ko'proq jamoamizga o'sha o'yinchilarni taklif qildik. Lekin shunga qaramasdan albatta ular e'tiborimizda, lekin o'yinlarni darajasi, o'yinlarni o'sha qanchalik qadrligi uchun biz yosh o'yinchilarga imkoniyat bera olmaymiz. Chunki bizda hech qayerda ochko yo'qotishga yo bugungi finalda eksperiment qilib o'yinni yutqizib qo'yishga haqqimiz yo'q edi. O'sha uchun har bir o'yin biz uchun juda ham muhim. Shu uchun faqat tajribali o'yinchilarga ichki zaxiramizga ishonib turibmiz. Bugun o'zlaring e'tibor qilgan bo'lsanglar, birinchi bo'limning oxirida Muhammadiyevda ham yengil jarohat bo'lib qoldi. Shunga qaramasdan biz iltimos qildik, oxirigacha o'ynab berishini. Oqsab o'ynadi. Tasavvur qilinglar, agar u ham chiqib ketganda biz yarim himoyachini o'rtaga tushirishimiz kerak edi yoki Sherzod Nasrullayevni o'rtaga tushirish rejamizda bor edi. Agar Muhammadiy bo'lib qolganda. Sherzodni tushirganimizda agar biz o'sha qanotlardan Sherzod o'tadigan reytlarni amalga oshira olmay qolishimiz mumkin edi. O'sha uchun barcha yaxshiligi bilan tugadi. Muhammadiyevga ham alohida rahmat. O'yin oxirigacha jarohati bo'lsa ham jamoaga yordam berib turdi. Rahmat. Surxonga qarshi o'yinda so'nggi o'yinlardan keyin matbuot anjumanlarida yangi qo'shimchalar safiga qo'shilgan futbolchilar ham biroz ko'rmayapti. Surxondan keyin ayniqsa ikkita hujumchi Bog'rat Qoliyev va Viktor Dasilov uchun men qo'rqmayapman. Chunki ular zaxirada o'tirib turibdi. Bugun va vaqti borib ikkinchidan ular maydonga tushirdi. Ulardan o'zingiz qanchalik bugungi o'yinda ularni sizni qo'rqitdi va ishonch bildirmayapman biroz. Nu biz jamoada raqobat qilib qo'yishimiz kerak. Avvalo ularni bugun maydonga chiqarganimiz Jigauri bilan Marushni passiv harakat qilganlari birinchi bunga sabab bo'ldi. Chunki ikkalasi ham hech qanaqa vaziyat bo'lmayotgan edi.
biz o'sha uchun tavakkal qilib bu yigitlarga imkoniyat berishimiz kerak edi. Menimcha ikkalasi ham bugungi o'yinga ancha yaxshi harakatlari bilan yordam berdi deb o'ylayman. O'sha uchun har doim yigitlarga aytganmiz raqobatda, lekin oxirgi o'yinlarda stabil o'ynab kelgani uchun ular o'ynayotdi. Bugun zaxiradan chiqdi, endi o'ylab ko'ramiz keyingi o'yinda bu o'yinchilardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Rahmat sizlarga. Yana savol. Oxirgi savol deganga shunaqa bo'ldi. Oxirgi savolmi? Ta'kidlayman. Rahmat. O'sha o'yinda birinchi o'rinda zamonaviy futbolda deb o'sha o'yinga tayyorlangan o'sha tartibdan kelib chiqsak, masalan, birinchidan avval o'sha ertaroq gol bo'lsa, Nasrullayevni markaziy himoyaga o'tkazib, Sharof chapga o'tkazib, o'sha 5 ta himoyachi qayramiz. Bor edi. To'g'risini aytaman, bu sxema bo'yicha biz oxirgi treniravkalarni o'tkazdik. Sharofda chapda 5-4-1 sxemasida. Chunki bunga nima uchun e'tibor qaratmoqchi edim? Ko'p o'yinlarni Oybek bilan Kenjaboyev asos tarkibda ko'p o'ynagani uchun to'liqishlar bor edi unda. Agar o'sha sxemada o'ynaganimda 5-4-1 sxemasida ular ozroq o'sha himoyadagi vazifalardan ozgina ozod bo'lardi. O'sha maqsadda bu sxemani ham o'ylab qo'ygan edik. Bu variantimiz ham bor edi. Lekin bugun 4-3-3 o'ynashimizga qaror qildik. Oxirgi ikkita savol, marhamat. Bugun bir yangi ommaviy axborot vositalarida informatsiya chiqdi. Masalan, birinchi klubdan keyin legionerlardan voz kechardi, Bobrov holatlar ketar degan bu qanchalik rost? Bilmadim, bu qayerda endi hozir to'g'risini aytsam, hamma joyda hamma yozishyapti har xil narsani. O'sha uchun o'zim ham ko'p bu narsaga e'tibor qilmayman. Bu haqida aniq informatsiya yo'q, chunki hech kimni ketadi yo olamiz degan bizda hali reja ham yo'q. O'sha uchun bunaqa informatsiyalar bo'lib turadi, faqat asoslanmagan informatsiyalarga ishonishim kerak emas. Nazirning oxirgi savoli. Avvalo, Rasulaga voha tabrik emas, super klub sohibi bo'lganingizdan hozir biz rozimiz.